Putin Baydenni ortidan Vietnamga boradi. Bu mezbon davlatni qiyin vaziyatga qo'yishi mumkin, ommaviy axborot vositalari. AQSh prezidenti Jo Baydenni kuzda Vietnamga tashrifi ortidan Rossiya prezidenti Vladimir Putin ham mazkur davlatga tashrifini rejalashtirayotganini bildirdi. Bu haqida Fullcrem xabar berdi. Bayden o'tgan hafta tez orada Vietnamga borishini aytdi, biroq sanasi aniqlik kiritmadi. Uning safari katta ehtimol bilan sentyabr oyida Nyu-Dehlida bo'lib o'tadigan G20 sammiti 9-10 sentyabr munosabat bilan bo'lib o'tadi. AQSh rahbari tashrifi mamlakatning Vietnam bilan munosabatini mustahkamlashga katta ahamiyat berayotganini bildiradi. Shu bilan birga Putin 2023 yil oxirigacha Vietnamga tashrif buyurishga ham qiziqish bildirgan. Bu esa mamlakatni qiyin dilemmaga solib qo'yadi, chunki bir tomonda Bayden va Putinning tashrifi Vietnamga muvozanatli tashqi siyosat olib borayotganini ko'rsatadi. Boshqa tomondan Rossiyani Ukrainaga hujumi sababli Vietnam Putinning tashrifini butun dunyoga, ayniqsa G'arbga qanday tushuntirish haqida o'ylash kerak, deyiladi xabarda. Agar Putin Vietnamga borsa, bu juda ahamiyatli bo'ladi. Chunki u bosqindan keyin sobiq Sovet respublikalari va Erondan, shuningdek Turkiyaga bo'lajak tashrifidan tashqari deyarli hech qanday xalqaro tashrifni amalga oshirmagan. Buning sabablardan biri xalqaro jinoiy sud Putinni hibsga olish uchun order bergan. Xalqaro jinoiy sudga a'zo davlatlar esa Rossiya prezidenti mamlakatiga kelsa, uni qo'lga olish kerak. Putin Xitoyda bo'lib o'tadigan bir makon bir yo'l forumida ishtirok etgandan keyin Vietnamga borishi mumkin. Bu ikki sababga ko'ra mantiqli bo'ladi. Birinchidan, Rossiya G'arbning uning xalqaro miqyosda yakkalab qo'yishga urinishlarida barbod bo'lganini da'vo qilishi mumkin. Ikkinchidan, Moskva Kremlni 2011 yilda e'lon qilingan sharqqa burilishi nafaqat Xitoyga, balki Janubiy Sharqiy Osiyoga ham yo'naltirilgani bo'yicha bahslashishi mumkin. Eng muhimi, Xitoy ham Vietnam ham xalqaro jinoiy sudga a'zo emas, deyiladi xabarda. Vietnam rahbariyati Putinning tashrifidan xursand bo'ladimi degan savol ochiq qolmoqda. Nashrning qayd etishicha, Rossiya Vietnamning eski do'sti va Putinning o'zi Vietnamda nihoyatda mashhur bo'lsa-da, bu davlat Rossiya manfaati uchun o'z milliy manfaatlarini qurbon qilmoqchi emas.